Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Siz bilan har doimgiday o'zining siz so'ragan va sizni qiziqtirgan kerakli tarixiy ma'lumotlaringizla siz sevgan va siz hamisha kutadigan kanal Turfa olam. Turkistonda yaxshi bilasiz, Sovet tuzumiga qarshi kurashning yetakchilari hisoblanmış istiqlolchilar harakatini bosmachilar deya o'qitishgan. Sevimli kanalingiz Turfa olamning bugungi sondagi roligi orqali biz sizning e'tiboringizga istiqlolchilar harakatining yetakchilaridan biri sanalgan Junaydxon haqidagi siz kutgan va siz so'ragan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Junaydxonning asli ismi Qurbon Mamat bo'lib, u 1857-yilda turkmanlarning Yomut qabilasini Junayd urug'idan bo'lib, Hojiboy oilasida hozirgi Turkmanistonning Taxta tumanida dunyoga keladi. Uning otasi Hojiboy o'z davrida turkmanlar orasida juda katta shuhratga ega shaxs bo'lib, u o'zining turkmanlar orasida onda-sonda bo'lib turadigan nizolarni adolatli hal qilishi bilan nom chiqargandi. Hojiboyning o'g'li Junaydxon ham otasi kabi jasurligi va mardligi, shuningdek vatanparvarligi bilan boshqalardan ajralib turardi. Shu sababdan ham Junaydxon uzoq yillar davomida turkmanlarning mirobi, qozisi, oqsoqoli va harbiy boshlig'i bo'lib keladi. Shor Rossiyasining Xiva xonligiga yurishi davrida yosh Qurbon Mamat turkman yovmutlarining oldingi safida rus bosqinchilariga qarshi mardonavor kurash olib boradi. Uning jasurligi va janglarda ko'rsatgan qator jasoratlarini ko'rgan Xiva xoni Asfandiyor xon Qurbon Mamatni 1915-yilda butun turkman qabilalarining sardori etib tayinlaydi. Aynan shu 1915-yildan boshlab Qurbon Mamatni turkman oqsoqollari Junaydxon deb atay boshlaydi. 1916-yilda Junaydxon turkmanlarning katta qo'shini bilan ruslarning vassali bo'lib qolgan Xiva xonligiga yurish qiladi va u yerni egallab 1916-yilning 15-fevral kuni Xiva xonidan katta miqdorda tovon puli olib, Xiva shahrini tark etadi. Yo'lda u Toshkentdan maxsus chaqirtirilgan ruslarning jazo otryadini qo'mondoni general Galkinning qo'shini bilan jang qiladi. G'azovatdagi jangda Junaydxon qo'shini ruslardan yengilgandan so'ng Qoraqumga, undan keyin Afg'onistonga chekinishga majbur bo'ladi. 1917-yilning yozida Junaydxon yana Xorazmga qaytib keladi. 1918-yilning 10-yanvar kuni Asfandiyor xon uni Xivaga taklif qiladi va butun Xiva xonligi qo'shinlariga qo'mondon qilib tayinlaydi. Oradan ko'p o'tmay esa Junaydxon Asfandiyor xonni maxfiy ravishda o'ldirib, uning o'rniga Xiva taxtiga Asfandiyor xonning akasi Said Abdulla xonni xon qilib ko'taradi. Biroq shuni unutmaslik kerakki, xonlikni amalda Junaydxon boshqaradi. Bu o'z navbatida 1918-1920-yillar davomida Rossiyaga qaram bo'lgan Xiva xonligini mustaqil davlatga aylanganidan dalolat berardi. 1920-yilgacha Junaydxon shorolar qo'shiniga qarshi juda ko'p va shafqatsiz urush olib borishiga qaramay, kuchlar teng emasligi sababli hal qiluvchi jangda 1920-yilda yengiladi va Xorazmda endi Xorazm Xalq Sovet Respublikasi tashkil topadi. Aniq faktlarga asoslangan holda shuni aytish kerakki, 1920-yilning may oyida Junaydxon turkman, o'zbek, Qoraqalpoq va qozoqlardan iborat 30 ming kishidan iborat bo'lgan qo'shin tuzadi va yana ozodlik yo'lidagi kurashini davom ettiradi. Junaydxonning hujumidan charchab, kuchsizlanib qolgan shorolar hukumati esa unga qarshi kurashda turkmanlarning ikki sardori Qo'shmamatxon va G'ulomalixonlardan yordam so'raydi va 1920-yilning avgust oyida ular o'rtasida og'ir jang bo'lib o'tadi. Jangda Junaydxon ularni mag'lubiyatga uchratgan bo'lsa-da, o'z qo'shinidagi askarlarning ko'p qurbon bo'lgani uchun yana qumga ketishga majbur bo'ladi. 1922-yilning yanvar oyida Junaydxon butun Turkistondagi istiqlolchilik harakati kuchlarini yagona qo'mondonlik ostida birlashtirish maqsadida Anvar Pasha va Farg'onadagi qo'rboshilar bilan juda yaqin aloqa o'rnatadi. 1922-yilning aprel oyida Junaydxon Porsuni shorolardan ozod qiladi. 1923-yilning dekabr oyida esa u endi Fitnak, Xazoras, Bog'ot va Xonqa tumanlaridagi shorolarga qarshi dehqonlar qo'zg'olaniga boshchilik qiladi.
1924-yilning 10-yanvar kuni shoralar hukumatı Junaydxonni qo'lga olish uchun tasavvur qiling, o'zlarining bor harbiy kuchlaridan foydalanadilar. Biroq bu harakatlar samara bermaydi. 1924-yilning 17-iyun kuni Junaydxon yana Afg'onistonga o'zining saralangan askarlari bilan birga chekinadi. 1925-yilda esa yana Xorazmga qaytib keladi. 1925-yilning fevralida Turkmaniston SSRning raisi Qayg'iziz Otaboyev Junaydxonni Xalq komissarlar sovetining birinchi sezida kechirib, o'z ovulida yashashiga ruxsat beradi. Ammo Junaydxonni bu qaror qanoatlantirmasdi. Shu sababdan ham u 1927-yilning 19-sentyabr kuni Toshxovuz okrugidagi Oqtepada yana shoralarga qarshi qo'zg'olon ko'taradi. Shundan so'ng Turkmaniston Xalq komissarlar soveti va Markaziy ijroiya komiteti Junaydxonni yana dushman deb, aniqrog'i shoralar dushmani deb e'lon qiladi. Shu tariqa Junaydxon 1931-yilga qadar Xorazmda shoralar hukumatiga qarshi qattiq kurash olib boradi. 1933-yilda esa Junaydxon kuchlar tengsizligi sababli endi Eron orqali Afg'onistonga chekinishga majbur bo'ladi. Tengsiz janglarda ruslarning eng yangi qurollar bilan ta'minlangan qo'shinni tor-mor qilgan Istiqlolchilar harakatining yetakchi sarkardalaridan biri sanalgan Junaydxon 1938-yilda Afg'onistonning Xirot shahrida bu olamni tark etadi. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling. Siz so'ragan kerakli tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.